Insonning baxtli yashashi, orzu-umidlar qilishi, maqsadlari sari intilishi uchun tani sog'lom, ruhi tetik bo'lishidan tashqari yurtida ko'ngil xotirjamlikni inom etadigan osoyishtalik va tinchlik kabi bozori yo'q ne'matlar barqaror bo'lishi lozim. Shukrki, bugun mamlakatimizda har bir fuqaroning xavfsizligi, mol-mulki daxlsizligini ta'minlash, jamiyatda qonun ustuvorligi, uning oldida barchaning barobarligini kafolatlaydigan xizmatlar faoliyati yo'lga qo'yilgan. Hatto tinchlikni oliy ne'mat ekanligini ham unutib qo'yganimiz ayni haqiqat. Viloyat ichki ishlar boshqarmasida davlatimiz mustaqilligining 33 yilligi shodiyonalari munosabati bilan tashkil etilgan tantanali marosimda xalq xizmatga chog'lanib, jinoyatchilikni jilovlash yo'lida safdoshlariga ibrat bo'layotganlar jam bo'lishdi. Dastlab boshqarma boshlig'i shaxsiy tarkibga O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar vazirining bayram tabrigini o'qib eshittirdi va o'zining ham ezgu tilaklarini bildirdi. Shundan so'ng davlat rahbari vazirlik va boshqarma boshlig'i tomonidan xizmatlari e'tirof etilganlarga ehtirom ko'rsatildi. Tantanali marosim asnosida bir guruh xodimlar a'lo xizmatlari uchun ko'krak nishoni hamda Ichki ishlar vazirligining 1-chi, 2-chi, 3-chi darajali benuqson xizmatlari uchun ko'krak nishoni, faxriy yorliq, esdalik qo'l soati va kitoblar to'plami bilan rag'batlantirildi. O'zbekiston Respublikasi sadoqat bilan xizmat qilaman. Kamtarona qilgan xizmatimni davlatimiz rahbari Ichki ishlar vazirligi yuksak baholab meni Shuhrat medali bilan taqdirlagan ekan, men bu medalni Surxondaryo viloyati ichki ishlar xodimlariga berilgan medal deb bilaman. Biz bu medalga loyiq va sadoqatli xodim bo'lib, jamoat xavfsizligini ta'minlash yo'lida kuch-qudratimizni safarbar etamiz. Tantanali marosim asnosida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021 yil 24 avgustdagi ichki ishlar organlarida eng yaxshi xodimlarni aniqlash bo'yicha respublika tanlovini tashkil etish to'g'risidagi qarori asosida o'tkazilgan ko'rik tanlovining viloyat bosqichi g'oliblari ham munosib tarzda rag'batlantirildi. Ichki ishlar organlari tizimida qator ko'rik tanlovlar tashkil etilayotganligi xodimlarning bilim va kasb malaka sini oshirishga xizmat qilib kelmoqda. 2024 yil avgust oyida o'tkazilgan eng yaxshi profilaktika inspektori ko'rik tanlovida ishtirok etib, men ham o'zimda mavjud ilm salohiyatim va kasbiy madaniyatimni ko'rsatish imkoniyatiga ega bo'ldim. Ushbu ko'rik tanlovida faxrli birinchi o'rinni olganligim sababli bugungi tantanali tadbirda Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati tomonidan rag'batlantirildim. Bu mukofot va bu rag'bat kelgusida xalqning xizmatiga bo'lgan shayligimizni oshiradi. Bayram bahonasida viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining buyrug'i bilan 446 nafar xodimga 3 million so'mdan, 35 nafar ishchi va xizmatchilarga 1,5 million so'm miqdorda pul mukofotlari berildi. Shuningdek, 112 nafar xodimlarning harakatdagi intizomiy jazosi rag'batlantirish tariqasida muddatidan oldin bekor qilindi. An'anaga ko'ra, viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i mas'ullar ishtirokida tizimda uzoq yillar mehnat qilgan faxriylar hamda xizmat vaqtida halok bo'lganlarning oila a'zolari holidan xabar olishdi. Samimiy muloqotlar chog'ida ezgu tilaklar qilindi. E'tiborli tomoni, mana shu kabi xayrli amallar tumanlar kesimida ham davom etmoqda.